Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kech Taxta kanali. Bugun biz 2025-yildagi dekabr oyidagi oxirgi narxlarni ko'rsatib o'tmoqchimiz. Ko'p kishi qisqa videolarimizda narxlarni to'liq obzor qiling, narxlarni yana bir ko'rsating deganlar uchun video qilib chiqaryapmiz. Xudo xolasa bu video manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Qurilish qilmoqchi bo'lganlar uchun kerakli bu video bo'ladigan umiddamiz. Xudo xolasa videoga ko'proq kishiga yetib borish uchun videoga like bosingizlar, obuna bo'lingizlar. Biz ko'rsatishni boshlaymiz. Bu eslatib o'tamiz, Qashqadaryo Shahrisabzdagi narxlar boshqa joydagi narxlar bilan taqqoslamaysizlar. Joyiga qarab, sifatiga qarab qimmatroq bo'lishi mumkin. Bu o'zimiz qashqadaryolik akalarimiz uchun video qilib chiqaryapmiz. Biz boshladik. Xo'p, obunachilar, biz ko'rsatishni boshlaymiz. Bir chetidan xudo xolasa taxtalarni, reykalarni, shiperlarni, balonlarni, DVP hamma narxini optim qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xudo xolasa birinchisidan ko'rsatishni boshlaymiz. Endi birinchi turgandan ko'rsatishni boshlaymiz. Birinchi namni ko'rsatib ketaman o'rtoqlar. Bu arzonchi reykamiz, patologik ishlatiladigan arzonchi reykamiz 4,5 mingdan chiqqan metri, 4 metrlik 2,5 ga 4lik reyka bo'ladi o'rtoqlar. 2,5 ga 4,3lik bo'ladi, 4,5 mingdan chiqqan metri. Keyingisi mana bu 10lik dimovkamiz kelgan. Yaqin kunlar keldi, xudo xolasa. Qani chist 2,5lik, 6 metrlik bunaqasi 9lik dimovkamiz bo'ladi. Quritilgan, ingichkalashmaydigan dimovkamiz. Tunkalatdagi reyka ham olsangizlar bo'ladi. Biz asosan patologik reykachilarni ishlatamiz. Sifati zo'r dimovkamiz. 60 ming so'mdan chiqadi donasi, 58 ming so'mdan qilib beramiz. Qani chist 2,5 ga 9lik ideal dimovka. Keyingisi mana bu 20lik taxtamiz, chist razmeri 19lik bo'ladi. 19 ga bunaqasi 3,6, 3,7lik taxtamiz. 175 ming so'mdan chiqadi donasi, 170 mingdan qilib beramiz. 20lik taxtalarimiz, ko'zlik ham sifati yaxshi bilyard taxtalarimiz. Keyingisi 17lik taxtamiz 155 ming so'mdan chiqadi donasi. 17 ga bunaqasi 3,7, 3,6lik taxtamiz. 155 ming so'mdan chiqadi. Bu reyka uchun ishlatiladi. Asosan nima uchun ishlatishini aytib o'tib ketaman. 3 ga bo'lsak, sifati zo'r 5,5lik ideal shiper reyka chiqadi. Odamlarda o'zi olib ketib, o'zlari kesib reyka ham qilib olishyapti. 5,5lik chista ideal reyka chiqadi shiper tagiga. Keyingisi mana bu patologik reykalarimiz turgan ekan. Shulardan boshlayman. Mana bu 6 metrlik, mana bu 4 metrlik, 2,5 ga 4,5lik ideal patologik reykalarimiz. Bularning narxi 5 ming so'mdan chiqibdi metri. Ideal o'rtoqlar pachkanchiga bir dona singani yo'q. Ideal reykalarimiz 5 ming so'mdan chiqibdi metr. Xohlaganlar 4 metrlik, xohlaganlar 6 metrlik qilib chotka qilib beramiz. Keyin mana bu 4,5 ga 4,5 reykalarimiz 6 sal bog'langan, bunga singan degan narsa bo'lmaydi. Bu 8600 so'mdan chiqadi metri. 4,5 ga 4,5 qalin reyka so'raganlar uchun. Keyingisi mana bu chista turdan ziyod striplar bormi deb so'raydiganlar bo'ladi. O'shalar uchun olib kelib qo'yganmiz, xudo xolasa o'rtoqlar. Bundan ancha edi, bundan ancha sotildi, xudo xolasa. 14 ga chista 4,3lik taxtamiz 155 ming so'mdan chiqadi onasi. Chista 14 ga 4,3 qalinligi obunachilar, quritilgan, ingichkalashmaydigan, ko'zi kam taxta bo'lgani uchun 155 ming so'm chiqadi. Sal qimmatroq, endi sifati ideal bo'lgani uchun 14 ga 4,2 emas, 4,1 emas, 4,3 chiqadi qalinligi. Ideal striplar 155 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Keyin ham 15 ta striplarimiz 14 ga 3,6, 3,7lik striplarimiz 125 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Ko'proq olganlarga 123 oxiri qilib beramiz. Sifati zo'r taxtamiz o'rtoqlar. Hech kim 125 mingga taxta bergan yo'q hozircha. Bunday, ya'ni 3,3likda beryapti. 3,6, 3,7lik taxtani bergan yo'q. 125 ming so'mdan biz qilib beramiz. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bilyar, ko'zlik ham sifati zo'r taxta bo'ladi. Keyin mana 14 ga 308lik striplarimiz, ko'zlik ham quritilgan striplarimiz. 14 ga chista 308lik striplarimiz. Bundan farqi nimaga desangizlar, bu quritilgan 14 ga 308lik, bundan sal qalinroq, keyin quritilgan bo'lgani uchun bu sal qimmatroq, 135 ming so'mdan chiqadi donasi, 133 ming so'mdan qilib beramiz. Bu ham ko'zlik ham sifati zo'r striplarimiz. Mana 10lik taxtamiz, bu 85 ming so'mdan chiqibdi donasi. 10 ga bunaqasi 9 ga 308lik, 3,7lik taxtamiz 85 ming so'mdan chiqadi. Mo'rlat uchun, araz qisqa joylar uchun striplar ham ishlatiladi. Mana bu 12lik taxtamiz 100 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Bu ikki skatli joylarga, tunka bo'ladigan joylarga striplar uchun ishlatiladi. 100 ming so'mdan qilib beramiz donasini. 12lik 6 metrlik striplarimiz. Keyin mana 14lik striplarimiz yana bitta turi bor, xudo xolasa. Mana 14 ga 3,6, 3,7lik, bu ham ko'zlik ham sifatli taxta. Bu 130 ming so'mdan chiqibdi donasi.
sifati zo'r taxta bu ham. Endi har xil 10 to'likni 3 xil variantini ko'rsatdim. Xohlaganlardan o'rab xudo xolasa. Endi men 4 metrlik variantlarga o'taman xudo xolasa. Bu 4 metrlik 14 ga chista turlik taxtamiz o'rtoqlar. 14 ga 14 ga turlik strapelamiz. 4 metrlik 90 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Quritilgan kuzikam strapelamiz. Yaqin kunlarga kelganda o'zi ancha sotilib baland taxta edi. Sifati zo'r quritilgan 100% sasna taxta buni ko'rishingiz mumkin. Yonani ko'rsataman, ko'zikam taxta 90 ming so'mdan chiqadi. 4 metrlik 14 ga turlik taxtamiz. Buni 14 ga 3.5lik varianti ham bor, uni ham ko'rsataman. U 85 ming so'mdan chiqadi. Keyin mana rekalarimiz, asosan rekalarimiz, mana tunkantaga qoqiladigan rekalarimiz, bunaqasi 7.5 ga 2.5lik, chista 7.5 ga 2.5lik demovkamiz 47 ming so'mdan chiqadi donasi. 7.5lik demovkamiz o'rtoqlar. 6 talik bog'langan bo'ladi. Buni ko'rishingiz mumkin. 4 talik bog'langan, umuman singani bo'lmaydi. Tunkantaga tayyor kesib, tayyor qilib qo'yilgan rekalarimiz. 7.5 ga bunaqasi 2.5lik ideal rekamiz. Keyin ham chista 5lik rekalarimiz 8200 so'mdan chiqibdi metr. Bunaqasi 5lik rekamiz, 6 talik bog'langan bo'ladi, singan bo'lmaydi. Aylantirib ko'raverasizlar, xudo xolasa. Bu shu uchun ko'rib olishlaringiz uchun 6 talik qilib bog'laganmiz. 5lik rekalarimiz 8200 so'mdan chiqibdi metri. Abishni rekamiz mana bu 7000 dan ham qilib beramiz metrini. Abishni 3.5 ga 4.5 ga rekamiz 7000 so'mdan chiqqan metri. Shepardagi arzon rekamiz, mana bu abishni rekamiz. Qalin rekamiz. Xo'p, o'rtoqlar, keyingisi mana balonlarga o'taman. Balonlarga, mana balonlar narxini so'rashdi ko'p kishi. Balonlarimiz biz g'ilondan kesib kelamiz, o'rtoqlar, qalin kesilgan, sifati zo'r balonlarimiz bo'ladi, ancha sotdik. Endi hozir yaqin kunlarga kelgan varianti bu, xudo xolasa. Birinchi 4 metrligidan boshlayman. 4 metrlik narxi 125 ming so'mdan chiqadi donasi mana. Moshni balonimiz o'rtoqlar. 130 ming chiqadi, 125 mingdan qilib beramiz. 14 ga 8 qilib kesilgan, 420, 430 uzunligi, g'ilonni teragi 125 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Sifati zo'r bo'lgani uchun. Mana 4.5 metrligimiz 135 ming so'mdan chiqibdi donasi. Sifatlarini ko'rishingiz mumkin. G'ilonni teragi, toza teranglar obunachilar. Buni narxi 135 ming so'mdan chiqadi. Mana 5 metrligi. 5 metrlik ko'p ketdi, xudo xolasa bu safar. Ko'p kesib keldi, xudo xolasa. Bular narxi 160 ming so'mdan chiqadi donasi. 155 ming so'mdan qilib beramiz. 5 metrlik moshni balonlarimiz mana. Lagaga, balorga, xudo xolasa hammasiga ketaveradi, keyaverasizlar. 155 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Keyingisi mana 15 ga 5lik taxtamiz kelgan o'rtoqlar. Mana 15 ga 5lik 185 ming so'mdan chiqadi, 180 mingdan qilib beramiz donasini. 15 ga 5lik chista quritilgan taxta bu. Keyaverasizlar, paragon uchun, boshqa narsalar uchun ishlataverasizlar. 15 ga 5lik so'ragan degan mijozlarimiz ko'p bo'ladi. O'shalar uchun olib kelib qo'yganmiz. Quritilgan, sifati zo'r taxta bu ham. Keyin 14 ga mana 3.5ligi bor degan edim boyna. 85 ming so'mdan chiqadi. Bu ham kuzikam taxtalarimiz mana. 14 ga 3.5lik 4 metrlik strapelamiz. Mamutga demovkalarimiz bor, obunachilar. 4 metrlik 10lik demovkalarimiz 35 minglik variantlari bor. Keyin 12lik demovkamiz 45 ming so'mdan chiqqan arzon variantlari. Endi men balor tushirganmiz, ko'rinmaydi. Mana balorlarimiz archilish jarayoniga xudo xolasa. Endi balorlarimiz, dumaloq balorlarimizni narxini ko'rsataman. Bular ham g'ilondan kesib kelingan balorlarimiz mana archilib tikka qilinyapti. Mana 4 metrlik balorlarimiz ham 125 ming so'mdan chiqadi, obunachilar mana. Moshni boynagidek, avvalgidek ingichka balonlar emas. Bular yo'g'on mana ko'rishingiz mumkin qalin balonlarimiz 125 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Endi ingichkaroqlarini 100 mingga ham, 110 mingga ham, 105 mingga ham ingichkasini beradi. Bu endi yo'g'on bo'lgani uchun sal qimmatroq chiqibdi. Keyaverasizlar. Ko'p kishi qimmatroq bo'lsa ham yo'g'onni xohlayapti endi. Shu uchun talabga qarab olib kelganmiz. Mana 5 metrlik balonlarimiz 170 ming so'mdan chiqadi donasi. Obunachilar bilan 5 metrlarimiz moshni zo'r mana turbicha qilib kesilgan variantlari ham bor. Mana yo'g'on archilgan tayyorga yaqin kunga qolmadi. Mana archib tikka qilamiz. Xudo xolasa keyaverasizlar. 4 metrlik steklarimiz 60 ming, 65 ming so'mdan chiqibdi. 4.5 metrlik balonlarimiz 135 mingdan dumalog'i. Mana 4 metrlik mana tikka qilingan, qilinmagani, endi tikka qilinadi xudo xolasa. Keyingisi garbilni ko'rsataman. Kublik garbillarimiz keyin obunachilar, kublik garbilimiz. Buni kubi 8 ming so'mdan qilib beramiz kubini. Donal garbilimiz ham keladi yaqin kunlarga. 3 kundan qolmadi. 3700 so'mdan chiqibdi donasi. Kublik donal garbilimiz. Bu kubligimiz 8000 so'mdan chiqibdi kubi. Mana ko'rishingiz mumkin. Katta sifati zo'r, kublik zo'r bormi deganlar uchun mana kublikdan ham tayyor qilib qo'yganmiz xudo xolasa. Balor strapela narxlari bo'ldi, xudo xolasa shepir narxini ko'rsataman. Uni bilmayman aka. Bilmayman.
Keyin mana bu shipr rekalarimiz, shiprlarimiz obunachilar, ikki xili bor shiprlarimiz. Mana azizgan shiprlarimiz, mana ikki xil shiprlarimiz. Bular biz 3 yildan beri sotamiz bundan. Buni 5 yildan beri sotamiz. Sinovdan o'tgan shipr bo'lgani uchun garantiyasi bilan qilib beramiz. Xudo xolasa, mana azizgan shiprlarimiz 53 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Sifatiga garantiya. Ikki xil shiprlarimiz 56 ming so'mdan chiqadi. Ko'proq olganlarga 55 ming so'mdan ham qilib beramiz donasini. Yangi kelgan sifati zo'r shiprlarimiz, sinovdan o'tgan ikki xil zo'rlari. Xo'p, obunachilar, keyingisi mana displey narxlariga o'taman, xudo xolasa. Mana displey yoniga mana demovkamiz tushirilgan edi, mana. Reka uchun ishlatiladigan 4 metrlik unli demovkamiz, mana sifati zo'r demovkamiz. Reka uchun ishlatamiz. 40 ming so'mdan chiqadi donasi. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana reka uchun o'zlaringizga olib ketib reka kessangizlar bo'ladi. Xolosa biz ham mana shu kesib berishcha qilib beramiz. Qaniga 2,5 4,5 idar reka chiqadi. Displeyimizni aytsam o'rtoqlar, Pirim original Pirim pechati bilan, mana pechati bilan original displeyimiz Pirim 400 ming so'mdan chiqadi. Ko'proq olganlarga 390 mingdan qilib beramiz. Murum displeyimiz 350 ming so'mdan chiqadi, 340 ming so'mdan qilib beramiz. Murum displeyimiz, bu ham o'rtachasi. Bu Pirim zo'ri. Mana Pirim original mana. Mana bu Murum displeylarimiz. Xo'p, keyin mana bu DVP'miz obunachilarimiz. Bu DVP 70 ming so'mdan qilib beramiz donasini DVP'larda. Keyin fanerlarda uchligini 70 ming, to'rtligini esa 85 ming, 83 ming so'm qilib beramiz. Fanerlarimizni narxlari. Keyingisi mana tunka mahsulotlarini ham narxini ko'rsatib o'tib ketaman. Xudo xolasa, bizlarga sharoit tushirib ketayotgan hamma turbalardan bor. Mana turbalardan mayda chuyda hamma tirsaklaridan bor. Kevorasilar turbalarning hammasidan bor. Kevorasilar ko'p kishi topolmay yuradi. Kevorasilar mana shu yerga. Men siliflarimizni aytib o'tib ketaman. Silif shu so'qir deyiladi. Rossiyskiy tunkadan yasalgan 22 mingdan chiqqan metr 20 mingdan qilib beramiz. Rossiyskiy tunkadan yasalgani uchun obunachilarimiz. Kanyolarimiz kattasi mana kanyolarimiz kichkinasi 18 ming so'mdan chiqadi, 17 dan qilib beramiz. Kattasi 20 mingdan chiqadi, 19 mingdan qilib beramiz metrini kanyolarimiz obunachilar. Xamitlarimiz 4 ming so'mdan chiqadi, normallisi. Bu varonkalarimiz burchak 25 ming, promo 20 ming, tirsaklarimiz 15 ming, qalin tunkadan yasalgani uchun sal qimmatroq. Tirsaklarimiz 15 ming so'mdan chiqadi, turbalarimiz hammasi turbalarimiz ham 30 ming so'mdan chiqadi. Aylana turbalarimiz, turbichak turbalarimiz 22 ming so'mdan chiqqan metr o'rtoqlar. Mana bu qotiradigan, mana aylanani qotiradigan, mana xamutlari, turbichak turbani qotiradigan mana turbalari, hamma narsasi, tirsaklari, hamma narsasi simichka, germetik, mix, pix, hamma narsasi bor. Xudo xolasa kevorasilar o'rtoqlar. Miqqa qoqiladigan shaybasi, simichkasi, xudo xolasa hamma narsa bor. Shu ko'rsangizlar, hamma ishlar sizdan bitta, xudo xolasa. Hammasini chiroyli narxga qilib berib, yana ham ko'ribni yuklab bo'lsa, kelishib berishga harakat qilamiz. Kevorasilar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Yana qaytarib aytib o'taman obunachilar. Bu Qashqadaryo, Shahrisabrzdagi narx endi bizga uncha degan narsalar bo'lmaydi. Bu Qashqadaryolik akalarimiz uchun chiqaramiz videosini. Endi narxiga qarab, sifatiga qarab qimmatroq bo'lishi mumkin. Endi biz boshqa ba'zi bir odamlarga o'xshab sifatsiz narsani arzoncha sotolmaymiz. O'rtacha narsa sotamiz. Narxi ham hamyonbop bo'ladi o'rtoqlar. Videoga like bosingizlar, obuna bo'lingizlar, xudo xolasa o'rtoqlar. Keyingi videolarimiz nima bo'lishi haqida kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yana nimalar narx chiqarishimizni xohlasangizlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirsangizlar, inobatga olib, xudo xolasa yana video qilishga harakat qilamiz. 2026-yil hammamizga omadli bo'lsin, xayrli bo'lsin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.